Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. As-salatu was-salamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mehribon va rahimli zot bo'lgan Alloh taologa hamd va sanolar. Suyuklik habibimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga salovat va salomlar bo'lsin. Inshaalloh bugun insondan barakani uzoq qiladigan, insondan rahmat farishtalarini uzoq qiladigan, insonni nifoqqa, kerak bo'lsa kufrga olib boradigan razil amal hisoblangan yolg'on haqida inshaalloh gaplashamiz. Nabiy sallallohu alayhi va sallamdan sahobalar radhiyallohu anhumlar so'rashdi: "Ya Rasululloh, musulmon odam zolim bo'lishi mumkinmi?" dedilar. "Ha, bo'lishi mumkin," dedilar Nabiy sallallohu alayhi va sallam. "Musulmon odam baxil bo'lishi mumkinmi?" deganlarda "Ha," dedilar. "Musulmon odam yolg'on gapirishi mumkinmi?" deganlarda Nabiy sallallohu alayhi va sallam "Yo'q, hargiz musulmon odam yolg'on gapirishi mumkin emas," dedilar. Chunki yolg'on iymonning ziddidir. Boshqa bir muborak hadislarda Nabiy sallallohu alayhi va sallam aytadilarki, nifoqning, munofiqning alomati 3-tadir. Agar gapirsa, yolg'on gapiradi. Omonat berilsa, omonatga xiyonat qiladi. Agar va'da bersa, va'dasiga vafo qilmaydi, dedilar. Demak, musulmon odam har qanday holatda ham, hazillashib bo'lsa ham, yolg'on gapirishi mumkin emas. Yolg'onni esa nifoqi bor, munofiqlik alomati bo'lgan insonlar gapiradi. Buni biz islom tarixida ko'rishimiz mumkin. Nabiy sallallohu alayhi va sallamning davrlarida Tabuk g'azoti bo'ldi. Tabuk g'azoti juda issiq paytlarda, meva-chevalar pishgan paytlarda bo'lgan. Barcha sahobalar radhiyallohu anhu Tabukka bordilar, lekin ba'zi bir munofiqlar va 3 ta sahoba radhiyallohu anhumlar Tabukka bora olmadilar. Tabuk g'azotidan Nabiy sallallohu alayhi va sallam qaytganlarida munofiqlar kelib, turli bahonalar bilan, yolg'on bahonalar bilan bahona qilishib, uyimning orqasida devori yo'q edi, palon ishim bor edi, shuning uchun bora olmadim, bahona qildi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam ularga indamadi, chunki ular munofiq edilar. Lekin 3 ta sahobiy radhiyallohu anhumlar ular rost gapirib, dangasalik sababidan bora olmaganlarini ifoda qildilar va Nabiy sallallohu alayhi va sallam ularga ular bilan butun Madina ahlini gaplashmaslikni buyurdilar. Va ancha vaqt o'tgandan keyin Alloh taolo ularni rost gapirganlari uchun bir onda tavbalarini qabul qildi. Barchalarini kechirdi va ularga Alloh taolo o'zining kalomida shunday marhamat qiladi: "A'uzu billahi minashaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Ya ayyuhallazina amanu taqulloha va kunu ma'as-sodiqin." Ey iymon keltirgan mu'minlar, Allohga taqvo qilib, rostgo'ylar bilan bo'linglar, dedi. Demak, munofiq odam yolg'onni gapirishi mumkin, lekin musulmon odam har qanaqa holatda ham yolg'onni gapirmasdan rostni gapirsin. Ya'ni biz ham o'zimizni hayotimizda obro'yimiz to'kilmasin deb, birovga yaxshi ko'raman deb turib, turli xil yolg'on bahonalarni qilishligimiz bu musulmonchiligimizga, iymonimizga to'g'ri kelmaydigan amallardandir. Shu narsalardan biz hushyor bo'lishimiz kerak. Hakim at-Termiziy rahimahulloh o'zlarining manhiyot kitoblarida yolg'on gapirgan odam aslida Alloh taoloni yolg'onga chiqargan bo'ladi, deydilar. Qanday qilib desa, masalan, bir odam palon joydan keldi deyilsa, aslida Alloh taolo bir odamni palon joydan kelishligini yaratdi, xohladi, shu ish bo'ldi, bo'lgan bo'ladi. Agar biz bir kishi kelsa-yu, bir kishini biz kelmadi desak, go'yoki Alloh taolo qilgan narsasini qilmadi degan bo'lamiz. Natijada Alloh taoloni yolg'onga chiqargan bo'lamiz. Shuning uchun biz yolg'ondan saqlanishimiz kerak. Yolg'onchilikni tark qilgan, yolg'on gapirmagan mu'minlarga bashorat o'laroq Nabiy sallallohu alayhi va sallam shunday marhamat qiladi: "Kimiki yolg'on gapirishni tark qilsa, Alloh uchun yolg'on gapirmasa, men unga jannatni o'rtasidan bir qasr bo'lishligiga, qasr qurib berishligiga men kafilman," dedilar. Demak, biz har qanday holatda ham yolg'onni gapirmasak, Allohdan qo'rqib yolg'on gapirmasak, inshaalloh jannatda qasrlar ichida inshaalloh bo'lamiz. Alloh taolo hammalarimizni yolg'on gapirmasdan, rostgo'ylardan bo'ladigan solihlardan bo'lishimizni o'zi nasib aylasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.